Oddiy qishloqdan milliardlik biznesgacha Anvar Temirov ilk marta barcha raqamlarni ko'rsatdilar. 1 trillion 1 trillion 366 milliard. 1 million dollarlik yangi hovlisini, 10 tadan ziyod aniq Samarqandda quryapman. Toshkentda, Lunacharskida hovlim bor. Toshkentda quryapman hovlilar. Bu yerda quryapman. Butun yangi mashina kolleksiyasini, Общий umumiy 70 tadan ziyod. Nimaga hali ham Rolls Royce yuribsizda? Hozir bitta joyga olib boraman, ko'rsataman. Va samarqandlik multimillionerni garderobini qanday bo'lishini bizga eksklyuziv formatda ko'rsatdilar. 100 ming atrofida soatlaringiz bor ekan. Hali hech kim bilmaydigan 8 million dollarlik yangi biznesni ham bu videoda bilib olasizlar. 4 million dollar investitsiya mebel zavodga qilyaptilar. 3,5 million dollar investitsiya moshinaga qilyaptilar. Umumiy hisobda bu zdание 7,5 million dollarlik investitsiya dekabrgacha qilinyapti. Joyida hisobga olmaganda. Yaxshilab joylashing. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki Anvar Temirov sizlarga 15 ming dollarlik sovg'ani tayyorlab qo'ydilar.